ishimiz shart. O'qim qolmadi. O'qim qolmadi. Mayli, pistoletga o'taman endi. Bo'ldi. Yuring. Judayam ko'p. Xo'p, qayerda deya bizani kulbamiz. Bizni topishimiz kerak. Tezlash, ovqat yeb qo'rni to'g'iz oling. Ketdi, qidiramiz. Yo'q, yaramas. Qoching. Bularning yomonligini. Yaramas zombi. Yaramas, yana o'qim qolmadi. Bo'ldi, bittasini hal qildim. Yomon qo'yma, yomon asab buzotdi. O'qim tegmayapti. Qanaqasi o'qim tegmayapti? O'tomdan tegmayapti o'qim. Tushunmadim. Nega axir? To'g'ri o'tomdan. Banditlar, bular kim? Ular ham tirik qo'yganmi? Ular bizni bazamizni topishibdi demak. O'zo, sho'tamisiz? Bu o'lgan. O'zo, sho'tamisiz? O'zo, qayerdasiz? U yerdamiz. O'zo, yuring tez uyga, uyga. Bro, uyga. Tezlashamiz. Qani 1, 2, 3. Bo'ldi. Yaxshi. Bo'ldi, yaxshi. To'tang. Yaxshi yetib keldik. Qani unda hozir eshiklarni buzamiz-da. To'tang. Bu yoqda hech kim yo'qmi? Yo'q. Eshiklarni buzishga yordam bering. Bo'ldi. Eshiklarni buzaylik. Bo'ldi. To'tang, endi eshiklarni men o'zim o'qlaman, hal qilaman. Men sandiqqa joylab qo'yaman keraksan sizlarni. Opa, qani eshiklarni? Endi umuman xavfli, qarang eshiklarimiz zo'ra. Ana endi zombilar ham o'zidan-o'zi kirib kela olmaydi. Xo'p, oynalarni nimadan yopamiz endi? Oynalarni ham yopish kerak, to'g'risini aytsam. Men o'zimga nima topdim. Qani? Kiymani ilib qo'yamiz. Bitta menda hozir kiyma bor-da, qani? Opa, qarang, zo'r. Xo'p. Yaxshi. Datalab kelgandim. Albatta. Xo'p, hozir menda pistol o'q kerak ko'proq. Mana bor ekan. Bo'ldi. Nechunchidir kun o'tdi, faqat ekranda yozib qo'yilgan. Dada, shunaqa qilib yopib chiqaylik, daraxtlar bilan, mana shunaqa oynalarni. Do'stlar bilan bunaqa qilib yopib chiqamiz, chunki zombilar uyimiz atrofida ham ko'payib ketib qoladi hozir. Biz men hozir beraman. Xo'p. Bo'ldi, yana 5-qismlardan o'tib ketdi, ya'ni 5-qismlardan. Endi zombilar juda ham ko'p. O'shaning uchun ehtiyot bo'lishimiz kerak. Xo'p. Nima bu? Qon. Bo'ldi, menga berdiz-a? Xo'p. Menda la'nati banditni o'qitaydi. Tuzumisiz, yaxshimisiz? Bo'ldi. Oynalarni yopib chiqdim men, lekin yaxshigina sizlar. Daraxt bering, ozgincha bormi? Daraxt. Rahmat kattakon. Bo'ldi. Xo'p, lekin men uyquga o'tdi, mayli. Birinchi eshikni yopishimiz kerak, chunki banditlar paydo bo'ldi. To'g'ri. Bu banditlar bor joyda uxlash juda ham xavfli. Qarang, hozir mana almas bor. Nima qilay? Almasni kirka qilaymi yoki boltami? Kirka. Aniqmi? Da. Chunki qurollarimiz bor, demak bizga instrumentlar kerak. Unda mana qildim. Bo'ldi. Yaxshi. Daraxtlarni yo'lga solib qo'ydim. Xo'p, mayli. Unda yana bir ikki qo'rsak bo'ldi. Boshqalarni joylashtirib chiqib, keyin uxlasagan bo'ladi. Nima qilsak bo'ladi? Mayli. Keldi. Men bu narsalarni ko'chaga chiqib chiqmoqchi edim hozir. O'q hozircha yo'q borishiga. Ochilish ishini, bu eshiklarimiz juda ham baquvvat bo'ldi endi. Ertalab bo'pti, biz uxlamayapmiz. Ertalab bo'pti. Ertalab bo'ldi. Bizni sezmay ham qo'yibmiz ertalab bo'lganini lekin. Bo'lmasa, ulgurishimiz kerak hammasiga. Eshiklarni oldini nima qilib yopib qo'yapman. Voy, yaramas. Zombiga o'tdi. Yaramas, qansan? Yomon, ko'zlarim qon bo'lib ketdi. Yaramas, manasa. Mana mashitda. Balki bu. Voy, yomon o'tdi lekin. Bo'ldi. Yordam. Ertalab bo'ldi lekin. Bo'ldi, yo'q. Bo'ldi. Uyga kiraylik. Ertalab bo'lgan bo'lsa ham qiluramiz kerak. Yomon uyqu hozir dam olishimiz kerak. Hatto obedgacha dam olishimiz kerak. To'g'ri. Obedgacha dam olish kerak. Majlisda charchadim.
To'xtang, ovqatingiz bormi? Ovqat pishirishimiz kerak, to'xtang. Uxlamay turing. Mana buni oling. Mana buni oling, sizga kerak bo'ladi. Manda benzopila bor. Siz olsangiz bo'lardi. Mana benzopila bor. Mayli, o'zingiz bilasiz. Men go'sht kerak, lekin olgan olmasam bo'lmaydi. Bo'ldi. Yaxshi. Qornam to'ydi. Unda nima qilamiz? Bugun qilaveramiz unda. Qachonsiz keling. To'xtang yana. To'xtang, ko'cha to'la. Mani kamonam bor. Kamonga o'q qayerdan olsam bo'larkan-a? Ancha bog'larimiz chunki zapravkarimizda ovqat topish juda ham qiyin. Bog' qurishimiz kerak. Lekin ertalab bo'ldi-da. Hamma qilaveramiz lekin. Chunki bizga urug' va hozir men bir narsalarni eshigimiz oldiga to'plab kelaman. Keyin qilaveramiz. Nimaga nima qilamiz siz? Chunki uyimizdan oldiga zombilar yaqinlasha olmasligi uchun. uyda ichiga ham kirishibdi. Yo'q, lekin uy ichiga kirisha olmaydi, aynan ichiga. Chunki yopib qo'yganmiz biz yaxshilab. Hovliga kirishibdi. Hovliga kirishlari mumkin. Anaqa benzinlar bilan yopib chiqolmay qoldi. Voy, mani urotdi. Ya, voy, manyak. Boshqa moya qilaman. Voy, zombilar juda ham ko'p. Yaramas. Bo'ldi. Yo'q, bo'ldi. O'za, kiring. Ishimiz kerak. Uyimda yopib qo'yamiz. Bittalik joy qoldiramiz. Balki shaxta yasalmasin. Shaxta? Yaxshi fikr. Hop, mana bu yerga qo'yam, bo'ldi. O'zi. Mana bu yerda suvmi? Mana shu yerga suv olib kelishimiz kerak. Qarang, mana bu yerga suv. Suv zaxiramiz bor. Suv zaxira bor ekan rostdan. Judayam yaxshi. O'rganamiz. Mayli, men uxlayman. Dam olavering siz, ishlavering. Men yaxshida tashqarida o'tirib turaman. Mayli. Yaxshi dam oling. Men joyimga o'tirib ichman. Qanaqa